bekorga marketing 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 demayapmiz mana shu marketingni ishi sizga har bir narsani до палоkи chiqarib berish kerak nechta ketadi вaбе aniq bir oyda nechta sota olishingiz bormi hisob kitobi misol uchun bir oyda moрojeniynii mingta sotaman bormi aniq bormi yo'qmi endi mana shundan boshlab u yoqqa qarab yurish kerak to'g'rimi mingta marojeniy non ishlab chiqarish uchun nechi kilo nima nechi kilo un nechi kilo shakar nechi kilo qaymoq nechi kilo yana nima deganni marketing atdeli sizga zakup atdelga отчет berish kerak endi siz prodajani oshirdingizmi bir ming bir yuztaga keyingi oy ham aniq bir ming bir yuzta bo'ladigan bo'lsa bu avtomat yana nima qilish kerak o'zgarish kerak bir ming ikki yuztaga chiqqandan keyin yana nima qilish kerak yana o'zgarish kerak har oy o'zgaryaptimi har oy marketing atdel zakup otdelga nima berib turish kerak отчет berish kerak mana shunda pul nima bo'lyapti hammasiga to'g'ri taqsimlanyapti ko'ryapsizlar nima bo'layotganini tushunyapsizlarmi ma? hammaglarda mana shu birinchi prosesga kimni qo'yinglar marketingni qo'yinglar marketing marketing shu şey reklama berib smm qilib sizni hammaga tanitish emas u reklama dedik u narsani to'g'rimi marketing sasem boshqa narsa marketing boshidan boshlaydi tushundingizmi yo'qmi ma? marketologni endi ko'p kompaniyada marketolog bo'lmaydi asosan kompaniya rahbari o'zi marketing bo'ladi shuning uchun siz prodaja отчетidan olib kommersiya prodajadan olib o'zingiz qilishingiz kerak bu narsani agarey kengaygan bo'lsa marketologga yaxshi marketolog pul bera oladigan darajaga chiqqandan keyin bu etapga kelsangiz bo'ladi o'zi to'rtta beshta ishchi -sh ishlagan bo'lsa alohida ming dollar berib marketolog jalb qila olmaysiz holatingizga ho'p marketingdan keyin qaysi otdel ekan qaysi protsess закup закупdan keyin qayerga nima bo'ladi sexga сразу sexga kirib ketadimi sklad protses keladi to'g'rimi yo'qmi kelgan tovarlarni qayergadir joylashtirib qo'yish kerakmi bir oylik narsa oldiniz siz bir oyligini сразу chiqarib yubormaysizki yo sraz chiqarib yuborasizmi to'g'rimi kuniga qanaqadir norma bor mingta oyiga bo'lsa demak kuniga yuztadan chiqaraman deydigan kuniga ketadigan norma bor to'g'rimi bir oyda ketgan bo'lsa bir oyga bo'lib o'rtacha bir kunda nechta ketishi aniq bo'ladi demak skladga qo'yasiz sklad aynan shu normani kimga beradi sexga sex birinchi nimadan boshlaydi sexnima nima qilib xamir qilish bo'ladimi to'g'rimi xamir qilish protsesi boshlanadi qancha xamir nima tuz droja mo beradi normativ bo'ladi qayerdadir qilinadi kim qiladi degan savolga javob berish kerak u keyin nima qiladi tayyor bo'lgan xamir kimga beradi kimga beradi qaysi hamma ishlarga bea keyin keyingi pishiradiganmi nima уже pishirish pishirish nima protsesi pishirib bo'ldi keyin nima bo'ladi срrazi sotib yuboradimi nazoratmi qanaqadir brak miraa tekshirish bo'lishi mumkin yoki upakovka упаkovkadan keyin yana qayerga tushadi u skladga tushadi to'g'rimi tayyor mahsulot sifatida skladga tushadi skladdan keyingina qayerga ketadi sotuvga ketadi <imitation> tushundingizmi protsesni